salom sizlar bilan darvis va bugun sizlar bilan ikkita kitob tahlilini ko'ramiz birinchisi jon iniamning куkolки ya'ni qo'g'irchoqlar kitobi va rafael sabaysining kapitan blatning adisseyasi kanalimni birinchilar uchun eslatib o'tmoqchiman bu kanalda kitoblarning kichik uh, tahlillarini ko'rishingiz mumkin va filmlarning kichik tahlillarini ko'rishingiz mumkin kitoblarga qaytadigan bo'lsak birinchi bo'lib buni olib qo'yaylik annotatsiyasini o'qib bersam Эм, жизнь была несправедлива к ирландскому врачу Питеру Бладу. За оказание помощи раненому мятежнику его ссылают на остров Барбадос, где под, продают в рабство на плантациях. Однако судьба измен, изменчива. Совершив побег, он присоединяется к пиратам и начинает новую жизнь. Опасное и полное приключение. Имя капитана Блада наводит ужас на испанцев, а власти объявили на их, него охоту. Он захватывает испанские колонии и корабли, спасает английских заложников и сражается на дуэлях. Французы мечтают нанять его на службу, а менее успешный джентльмен удачи избавится от опасного конкурента. Но став легендой, сможет ли он остаться прежним человеком и заслужить? заслужить любовь в прекрасной арабелой бишем. Хорош. Бу китапно анге o'xshash kitob deb deyishgandim kapitan blat ya'ni vlat o'zi vrach bo'ladi bakalavrni tugatgandan keyin u urushga urushga ketgan bo'ladi urushga ketgandan keyin uruhonyi o'n yil davomida dengiz flotida qatnashib va o'z ona shahriga qaytib kelgan bo'ladida va u yerda o'z kasbini davom ettiradi kunlarning birida u u yerda qirolga qarshi bunt boshlanadi kapitan blat qatnashmaslikka qaror qiladi janglardan to'yib va uxlashga yotadi ertalabga yaqin bunt tugagandan keyinblat eshigini kimdir taqillatadi va shu buntda qatnashgan yigitdan biri bo'ladi va u bunt yetakchilaridan jarohatlanganini va unga yordam kerakligini aytib uni uni u odamning uyiga olib boradi va a shu odam ko'rib chiqayotganda u askarlar kelib turib hammasini ushlab olib ketadi va sudga namoyish etiladi va sud bularni qullikka yuboradi ya'ni o'n yil o'n yil qullikka yuboradi va o'shandan keyin u yerda blad o'z jarrohlik bilimlarini ishlatib o'ziga anchagina yaxshi obro' orttiradi va kunlardan biriga u shaharga ispanlar hujum qiladi va ispanlar hujum qilgan payti kechqurun u qul blat qullarni olib chiqib kemaga olib kelib olib ketadi va va keni kemani egallab oladi kechqurun va shundan keyin kapitan u o'z o'z sarguzashtlarini boshlaydi desak bo'ladi va u oldin oldin qatnashgan urushdagi bilimlarini ishlatib ancha dajе hattoki qaroqchilarni orasida ham o'z strategiyalarini ishlatib anchagina obro' yig'ib eng mashhur qaroqchilardan biriga aylanadi shunga yarasha dushmanlarni ham soni ko'tarili boshlaydi ya'ni blat ispan kemalariga hujum qiladi doim va ispanlar bunga qarshi hujum qilishni boshlaydi desak bo'ladi va juda qisqa qilib aytsam shunday desa bo'ladi kitob voqealari taxminan bir ming olti yuz sakson beshinchi yillardan boshlanadi va juda yaxshi kitob agar siz dengiz qaroqchilar shunga shunga e, o'xshash bir hikoyalarni sevsangiz juda zo'r kitob va e, aytgancha bu kitobni bu kitobni filmi ham bor bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yilniki e, ikkovini solishtirganda farqi dizayniy darajada desa bo'ladi ko'p personajlar filmdan chiqarib tashlangan va olib tashlangan filmni kitob bilan solishtirish to'g'ri emas u lekin baribir kitob filmdan yaxshiroq bo'lgan doim kitob filmdan yaxshiroq bo'ladi